Anamның kasalxonada davolangan kasallik arxivini chiqarib olish uchun navbat saqlab o'ltirganimga xeyli bo'ldi. Mendan 2 o'rin nerida o'ltirgan bir necha girdi silingan yaltiroq xalta tutib olgan 60 yoshlardagi bir kishi menga turib qarab qo'yatdi. Bu kishini qayerdadir ko'rganda qilsammi, zotil esimga olmadim. Bir chaqda onamning mas'ul doktori Shafqat yenimdili paydo bo'lib, boyqi kishiga: Dada, nimish qavar bo'lib kelding? Kechda uyga qaytatdin. Degenicha dadasi sungan yaltiroq xaltani oldi. O'g'lim, onang bilan momang Shafqat necha kun bo'ldi? Uyga kelmadi. Uni ko'rib kel deb faqat aram bermadi. Voy, ular mendan qachongacha ansirab yura. Shafqat tashqi kasalliklar doktori bo'lib, har doim operatsiyaga chiqishdan burun xuddi xumori tutgan odamdek bir tishlab non yeb oladigan odati bor ekan. U meni ko'rib ahvol so'radi ham dadasiga bemorning uydagilari deb tanishtirdi. Dadasi salomdan keyin: Singlim, sizni bir yerda ko'rganda qilaman. Lekin esimga ololmadim. O'ng peshonangizdagi men bakil tanishchimi? Menmu nada ko'rganligimni esimga ololmaganimni, lekin tunish chiroy ishkanligini aytdim. Ismingiz kim bo'ladi singlim? Xonqiz tag'a, mening ismim Xonqiz. Xonqiz? Xato tanimabdiman. Siz G'uljidan shundaqmi? Sanoat universitetida o'qigan Bayandayli Xonqiz, dedi u kulimsirab. Ondan Shafqatga qarab: 28 yil burun sana köyüknini bermagan adang mushi bo'ldi, deb chaqchaq qildi. Men hayron bo'lib Shafqatning dadasiga qaradim. Rost, shu Abboskom ekan. Men peshonangizdagi mingizga qarabli tonigan 28 yil burunqi G'uljidan Urumchiga mang'icha yo'l to'silib qolgan chaq esingizda bormi? Shu chaqdagi men qarg'ish qilgan bola mana mushu Shafqat bo'ldi. Shafqatga qaradim. Dadasidan qechib mening quchqimga chiqib uxlagani esimda. Voy, bu doktor nemancha issiq ko'rindikin desam, asli ko'nglimning bir yerlari tonigan-kanda bu ukamni, dedim men. Shu yili qishliq ta'til to'shib, maktabga boradigan vaqtmi bo'lgan edi. Onam og'rib doktorxonada yetib qolg'achqa, maktabga bir necha kun kechikib berishimga to'g'ri keldi. Onam doktorxonadan chiqqan kuni bekatga berib soat 10 ning biletini oldim. Uyda non tugab, onam so'qib xaltaga sep qo'ygan nonni atgan chayga chilab ichib turgan edi. Onam qaytib qolgan nonlarni so'qib, damonliq non hijolatini tatmaslik uchun tayyorlab qo'yatdi. Onam injiqlab yurib, un tasqab, atsi deganda, menga yo'lga chiqquncha non yiqib beradiganga taraddud qilib o'tadi. Ana, non yiqman deb avor bo'lmag'ina bo'ldi. Salomatliking texi asliga kelmadi uning ustiga, deb to'sidim. Ati menga sen biror tonur non yiqib bermsam qandoq bo'ladi? Maktabda non bor bo'ldi, ammayman, dedim. Onam saq bo'lgan bo'zg'u, sut, maylani qo'yib, chakkuchlarni silib, kakchinandan biror tonur yiqib bersa, ishkavimga sep qo'yib, biror oycha yegan bo'latdim. Atsi o'rnimdan tursam, dadam tonurga o'tin silayotgan ekan. Odatda dadam tonurga o't silib bermaydi. Bu mening non elib olishim uchun qilayotgan alohida tirishchanlik edi. Havo bek sovuq bo'lg'achqa tonur qizimayotdi, dedi. Onam nonni rastlab bo'lib tonur beshiga chiqdi. Soat 8 bo'lib qolgan edi. Yezidan shaharga balduroq kirmasam bo'lmaydi. Somkamni tayyor qilib turdim. Dadam tonurning qizimay qilishidan ansirab, o'tinni bo'lishiga qilib, tonurni bakla qizitib atgan ekan. Nonlarning o'li kuyib, yuzimi chekim ko'ygan edi. Nonga qarab, onam bilan dadam mendimmi bakrak jiyli bo'lib o'tadi. Onam unimg'inimga unimay, non hamra deb 2 nonni somkamga qiziq bet soldi. Ham
Kelar haftigacha aldırmay o'qishibna yiqib pochtadan sep beraman, dedi. Avtobusga chiqib, 2 kishilik o'rinning deriz tarafdagisiga berib joylashdim. Avtobus ko'nglim ilishqashqa, qandaqla vaqtda bo'lsin, chatda o'ltirib olatdim. Avtobus qo'zg'alishga necha minut qolganda bir 5 yoshlardagi o'g'il bolani ko'tarib chiqib, yenimga kelib joylashdi. Avtobus qo'zg'alishi bilan bola qayg'ishlik qilishga boshladi. Uning ichi pishqandek qiladi. Dadasining quloqchisini ilib cho'raydi. O'rindiqqa qisilib oraga kirib o'ltirman deydi. Bolaning dadasi menga o'zri aytdi. Singlim, sap bo'ldi. Bolani avtobusga chiqib uxlab qolarmikin desam, xap qilyotdi. Sizni qistab qo'ygan bo'ldik, ha? Hech qisi yo'q, dedim men. Bola shu chaqda meni ko'rgandek menga yamashdi. U bekla umoq edi. Bolaning to'ri bo'lib quchoqda o'ltirib putlarim talatdi. U quchqimda o'ltirib, men bilan mungdushishga boshladi. Uning ismi Shafqat, dadasining ismi Abbas, apasining ismi Gulsara ekan. U yana bu mo'minlarining, tag'illarining ismlariga chidab berdi. Bola kichikidan bu mo'misi bilan turgan bo'lib, dadasi yaqinda Yaponiyaga chiqadigan bo'lg'ashqa, onasini yolg'iz qolmasin deb, ham biror 2 yil yaslida tursin deb Urumchiga qaytirib mangan ekan. Sizning ismingiz-chi? so'radi u mendan. Xam qiz. Siz qurutma, o'milyalamsiz, uchalamsiz. Men ham bolaning dadasimi bu savolni anqiramay qoldim. Bola: Momamning o'ylisida xon qiz bor. Biz uni tutib elib, uchib bering xon qizim desak uchib berdi, dedi. Shu chaqda uning nima demoqchi ekanligini bilib kulib ketdim. Bola quchqimda o'ltirib, menga o'zi bilgan cho'chaklarni aytib berdi. Isming bek chiroyli ekan saqam, desam, u xuddi cho'ng odamlardek. Cho'ng bo'lsa shafqatli kishi bo'lsin deb buvam qo'ygan ism bu, dedi. Avtobus egri pushildab mangmoqda. Parmo bilinar-bilinmas isib qolgan bo'lib, deraza aynaklaridagi muzlar erishga boshlagan edi. Tala oppoq to'nga purkangan edi. Kangsay eg'iziga kelib qolgan edi. Bola tatliq uyquda shirin tush ko'rayotgan bo'lsa kerak, turib viliqlab kulib qo'yatdi. Avtobusning to'xtashi bilan hammaylan avtobusning oldi aynagidan bo'yinlab sirtqa qarashdi. Yo'l to'silibdi-da, dedi Mo'ysbet buvay xo'rsinib. Rost degandek yo'l to'silgan edi. Avtobus qimirlaydigandek emas. Qarshi tarafdan kelayotgan avtomobilmi yo'q. Bayil erishga boshlagan derazadagi muzlar qaytadan har xil gullar shaklida to'nlashga boshladi. Bola erinchaklik bilan ko'zini ochdi. Uning qo'sqa ochgan bo'lib, non debli qopgan edi. Dadasi sumkalarni izlab topolmadi. U kishining deyishicha, Shafqat Urumchiga ketmayman deb jidal qilib, shu patparaqchilikda sumka unutilgan edi. Men onam bergan nonni chiqarmay jimjit o'ltirib oldim. Chunki nonni birining bo'libmi bu kadr kishining oldida menda non bor deb chiqarishdan nomus qilardim. Sumkamdan pranik, olma ilib bolaga berdim. Bola ozroq yepli yana nonning jidilini qildi. Nonni nachrat olay deb baqdim. Lekin uli ko'ygan non issiq beti sumkamga silinғашqa, nonning ulidagi qara nonning yuzlariga surkilib shilimdek bo'lib ketgan edi. Bolaning yig'isini anglagan biraylar nonnimi berdi. Bundaq onasi non olmagan bolalardan natisi bor edi. Men sumkamdan olma, go'sht ilib ularga berdim. Men yondirib etishdan qo'rqib, yo'lda tamoq yemaydim. Qo'saqning oshqidi. Taladan farqi yo'q so'g'uq avtobus. Atrof tun qorong'usiga cho'mgan edi. Oldi tarafdan avtomobilning yo'riqi ko'rindi. Avtobusda kimlarningdir yo'l ravonlashibdi degan ovozi chiqdi. Rost shundoq edi. Avtomobil xo'sh yoqmaganda qo'zg'aldi. Hamma odam tatliq uyquda edi. Shafqat uyqudan uyg'onibla yana nonning jadalini qildi. Uning yig'isiga zotili chidamadim. Somkamdan ching yo'galgan yumshoq nonni ilib Shafqatga berdim. Qarong'ida uning shuncha ishtay bilan yeyotgani bilinib turadi. Kunduzi bo'lgan bo'lsa, balkim qapqara nonga qarabmi qo'ymas bo'g'iydi deb o'yladim. Yerim kechidan oshqanda achalg'i keldik. So'g'uq yotoq,
tamoqmi yo'q yerda bir kechani o'tkazmak haqiqatan tas edi. Qo'sqim ichib ko'zlarim qorong'ulashishga boshladi. Shundala yaratmagan nondan ilib yeyishga boshladim. Әтісі avtobusga chiqibla Shafqat yana nonning jadalini qildi. Bu nonning barkatlik bo'lib ketgani Shafqatni nonni yemaydi deb o'ylagan edim. Lekin u kuyuk nonni yesa ovozi chiroyli bo'lib naqshchi bo'ladi ekan. Buvam shundoq degan deb bizni kuldirib etdi. U nonning yerga tushib ketmasligi uchun so'l qo'lini eg'iziga yaqin tutib to'sidi. Uning aqlliq bo'zi borligini balaning harakatiga qarab bilib olib bo'ladi. Dadammi bizga ko'ygan nonlarni Shafqatning bo'zi degandek gaplar bilan yegizatdi. Men xijil bo'lgan holda onamning ahvolini ham olmayman desam onamning safarda non hamroh deb silib bergan kuyuk nondan nomus qilib chiqarmaganligimni aytdim. Abbaskam. Nondimmi nomus qilamdosinglar? Dadingiz sizning kechikib qilishingizdan ansirab, o'tni toza qilgan gap. Og'riq turib tonur bishida yurgan onadan faxrlanishimiz kerak. Non ko'ysi nima bo'pti? Tambak yaxshi bo'lish kerak. Qarang, Shafqatning ishtay bilan yeb ketganini. Mana rastla hamroh bo'ldi-ku. deb meni xijillikdan qutqizdi. Jangga kelib qiziq cho'chiri ichib, necha garda setib oldim. Shuningdan keyin men ularni uchirtib baxmagan edim. Abbaskam. Yaponiyaga chiqib ketib, sizni izlayapmidim. Asli ko'yik nondan 5ni ilib berib, sizni yo'qlash o'yin bor edi. deb chaqchaq qildi. Ha, kuyikni nimni 28 yil zangli qilibsizlar dasizlar deb chaqchaq qildim men. Abbaskam Shafqatning Ishkirdagi tibbiy universiteti o'qig'inni. Har qitim xat yozsa, non degan gapning tushib qolmaydiganligini deb bizni kuldirib etdi. Abbaskamning aytib berishicha, ular shuningdan keyin avtobus emas, aeroplanga chiqsa-mu non ilib oladi ekan.